Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli mijozlar, hurmatli Real Estate Murodni kuzatib borayotganlar, foydali reklama qurilish qilayotganlar uchun bitta hozir mana Mir Lebki Uzga reklamasi qilib bergani keldik, reklama asosida. Hozir texligisiga keldik. Bu safar oldingi safar showroom reklamasini qilib bergan edik. Bu safar hozir texda bitta ish jarayonlarini va qoliblarni hammasini ko'rsatib, to'liq bitta tushuntirib berishga harakat qilaman hozir. Mana eshikdan kirishimiz bilan mana mana shunaqa bitta katta assortimentlarni taxlab qo'yilgan bu yerda 500 dan ortiq qolib bor, 500 dan ortiq qaysi turdagi sizlarga lepka kerak bo'lsa, nomerlarni yozib qo'yamiz. Bular tex proizvoditel, ya'ni o'zi ishlab chiqaruvchi, boshqa joylarga qaraganda narxi ancha arzon, bemalol solishtirsangiz bo'ladi. Va yana bitta qulay tarafi, endi bizda Mir Lebki Uz bilan reklama asosida, reklamli kontrakt asosida bo'lganiga bizani nomimizdan telefon qilsangiz, skidkalar ham bor Real Estate Murodni nomidan. Hozir iloj boricha ko'rsatib berishga harakat qilaman. Oda keyin mana bu yerda ham fasadni, keyin uy ichiga qilinadiganlari. Любой qiyinchilikda mana ko'rasizlar, shunaqa bu mana fasadniylari bo'lsa kerak. 500 dan ortiq xil bor. Hozir endi bitta uy ichiga qilinganini ko'rsatib, bitta ko'rsatib o'tib ketaman. Bu yerda mana mana shunaqa chiroyli qilingan, buni keyin ichida mana podsvetkalar yonadi. Bu mana patologi bilan qilingan, ko'rsangiz bo'ladi. Marakanskiy stilda agar kimdir qurayotgan bo'lsa, remont qilayotgan bo'lsa, juda chiroyli. Patologlar bilan mana. Juda chiroyli. Keyin hozir bitta tex ichini ko'rsatib o'tib ketaman. Bu mana mana shu hamma ish jarayoni mana mana shu tex ichida bo'ladi. Endi hozir bu yerda mana tayyor mahsulotlar bor. Uni ham ko'rsatib o'tib ketaman. Bu yerda mana hamma chekkaligi taxlab tashlangan. Bu yerda mana ikkinchi tex, bu yerda ham mana qoliblarni hozir bitta ko'rsatib o'taman. Bilasizlar, har doim ishlab chiqaruvchida narx-navo arzon bo'ladi. Telefon nomerlarini yozib qo'yamiz, telefon qilib bemalol mana qiyinchiliklarini ko'rasizlar, mana mana shunaqa forma, fasadda formasi bu yerda mana. Endi bu yerda to'g'ri yaxshi ko'rinmayotgan bo'lishi mumkin. Jomiyda esingizda bo'lsa, bitta showroomligisini reklama qilib o'tuvdik. Uni ham videolari bor, profilimizga kirib ko'rsanglar. Bu yerda mana yana bitta. Keyin bu yerda уже katta-katta ishlari. Asadni va ko'rib turganingizdek, mana mashinalarni hammasi qoliblar. 500 dan oshiq, mana bu taraf ham ko'rayotganingizdek. Assortiment juda katta. Telefon qilinglar, to'liq ma'lumotni olinglar. Mana mana bitta bu zakazga ekan, eksklyuzivni. Mana shunaqa eksklyuzivni gullar kerak bo'lsa, bemalol telefon qilib, nomerlarni yozib qo'yamiz. Telefon qilinglar, Real Estate Murod. Bu bizda reklama asosida bo'ldi, reklama qilib berdik. Kimgadir yordamimiz tegan bo'lsa, mana shu reklamalarimizdan xursand bo'lamiz. Telefon qilib bemalol Murodni nomidanman deylar, skidkalar qilib berishadi, katta-katta chiroyli-chiroyli skidkalar qilib berishadi. Hammaga rahmat, kuningiz xayrli va barokatli o'tsin. Sizlar bilan Real Estate Murod.